Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin. Bunday befarosat xotin olamda yo'q. Dazmolla, mana uni ishga kech qolyapman. Mol. Romantika qilishni ham bilmaysiz. Tepani ot, senga sovg'a bor. Romantika qilmoqchilar shekilli. Bittadan quyosh chiqdi. Voy, bardachokni och. Bagajni och. Voy. Ana shuni ko'tarib uyga olib kel, xotin, bilasanmi, belimda grija bor. Ha, grijasi qursin, yashamaylik ekanda. Senga romantika kerakmidi? I found a love for Sen bilan romantikani birini qilamiz, xotin. Titanikni ko'ramiz. Titanikni trenddagi suv Flavis bilan ko'ramiz. Ya'ni sen xohlagan ta'mi, anorligi 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Trenddagi suvda bu, xotin. Rahmat. I found a love O'zingizga olmadingizmi? Ha, kinoyini ko'r. Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy Uka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hozir shu yerdan erim bilan birga o'tamizda. Aha. Internetlarda bitta video moda bo'lib ketdi-yu. Ha. Mana buni erimga berasiz-da, xotiningizga mana shu gulni bering degandek qilasiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Nima? Sen erkak kishiga gul beryapsanmi? Voy, dadasi! Ha, senda qala ko'payib ketdi. Voy dadasi, urmayman, beruvdim gulni. Nima? Sen hali erkak kishiga gul beradigan bo'lib qolding. Ha? Bu yoq- Kelgin sen. Bamboleo, bamboleo.